Assalomu alaykum, hurmatli Xonqiz UZ YouTube kanalimiz a'zolari hamda kanalimiz mehmonlari. Siz bilan men ekranda ko'rib turgan joyimiz Xonqiz qishlog'ini Chimyon qishlog'i bilan bog'laydigan yo'lni boshlatibmiz. Mana Xonqiz qishlog'i boshlandi degan yozuvdamiz. Yo'l yo'lakay loyihasi doirasidagi videolarimizda bugun Xonqiz qishlog'i markazi va uni May oyini oxirgi kunlarda mana 29 mayda may sanasida 2022 yil 29 may sanasida ne kadar gavjumlashganligini va umuman qishlog'imiz hayot to'g'risida ozgina bo'lsa ham ma'lumotga ega bo'lasizlar degan umidda shu videoda deyapmiz. Rahmat. Tomosha qilamiz, layklarni ayamaymiz albatta, kommentariyada fikr mulohazalaringizni, munosabatlaringizni kutib qolaman. Salomat bo'linglar, sizlar bilan Xonqiz UZ YouTube kanalidan Nazir Uzoqovdir bo'lyapti. Yo'l oxiriga qadar suhbatlashib davom etamiz. Albatta, xorijiy yurtda, chet elda musofirda yurgan birodarlarimizga kattakon salomimizni yo'llaymiz. Jonlaringiz sog' bo'lsin, eson-omon oilalaringiz yoniga yetib olishlaringizni tilab qolaman. Xonqiz qishlog'i markaz tomon keldik. Uchko'cha, Farg'ona, Pitak, Qurbontepa 1-chi Pitak. Ko'ryapsizlar, aholi ham, mashinalar ham gavjum. Qishlog'imiz markazida hayot qaynamoqda. Yana ham kengaytirilib, ikkinchi qavati ham ishga tushirilibdi. Bu to'g'risida video qilamiz, xudo xohlasa. Yangi O'zbekiston bolalar bog'chasini o'qib ketyapmiz. Xo'p, demak, shunaqa meva mavsumi boshlangan qishlog'imizda va yo'l oxiriga qadar albatta yashillarga meva-cheva olamiz degan yozuvlarga ko'z yuboramiz. Yo'l-yo'lakay loyihasi doirasidagi videolarimiz davom ettirgan holda albatta izohlarda, kommentariyada yana qayerlarni ko'rishni xohlashingiz to'g'risida fikr mulohazalaringizni kutib qolaman. Sizlar bilan Xonqiz UZ YouTube kanali ijodkori Nazirov Jahongir bo'ldi. O'zingizni ehtiyot qiling.